menga. Qo'ldan kelgancha. Bitta duo qilyapti. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Alloh shu qilgan ehsonlarni dargohida qabul qilsin. Aka ukachiligimiz, shu futbolchilikda hammamiz bardavom bo'lsin. Bo'pti, aytishadi-yu 90 daqiqada biz dushman yo'q, u ham yo'q bo'lsa. Amin. Aka ukamiz faqat omadli, kuchlilar yutorsin. Biz bari qilgan ehsonni Alloh o'zi qiyomatda ham qolgan yerda hammasini o'zi qabul qilib gunohlarimizni kechirgan bo'lsa. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Andijon!